Assalomu alaykum. Man Taganova Malika. Buxorodan bo'laman, shu Toshkentda yashayman. Mani tutingan bir akam bor. Bu kishi 20-aprel kunlari insult bo'lib qoldilar. Keyin bu insult voqeasi bo'lgandan keyin doktordan olib chiqdik. Undan keyin doktorlarga u yoqqa bordik, bu yoqqa bordik, hamma joyga bordik, tashmilada yotqizdik, foydasi bo'lmadi. So'ng iyun, iyul oylarida biz uyga olib kelib, o'zimiz bilganimizni qilib, bilgan nima qildik, qarab turdik. Keyin mana Jamshid akani eshitib qoldik o'g'lim orqali. Keyin biz Jamshid akani oldiga keldik. Jamshid akani oldiga kelgan vaqtimizda bir qadam nari tursin, вообще yurib bilmay, oyoqlarimiz osilib, zo'rg'a qadam tashlamasdan ikki kishi sudrab olib keldik bu yerga. Keyin kelganimizdan keyin Jamshid aka muolajalarni boshladilar, igna qo'yib. Mana birinchi kelgan vaqtlarida umuman hech narsani чувствовать, sezmasdilar umuman. Boshlariga igna qo'yish boshlaganda ham sezmasdilar, og'izlari sal qiyshaygan holatda edilar. Appetitlari ham uncha yaxshi emas edi. Вот. Miyalari ham sal ozginasini eslab, ozginasini eslamay, mana shunaqa bo'lib turardilar. Keyin mana Jamshid aka igna qo'yishni boshlaganlaridan keyin hozir mana Xudoga shukur, rahmat Jamshid akaga. Mana miyalari joyiga 90% keldi desam bo'ldi, bo'ladi уже. Mana shu vaqtgacha, mana bir oy, 1,5 oy muolaja olyapmiz. Shu bir oy, 1,5 oy muolaja olganimizda bir oy ham bo'lmagan edi. Bu kishi уже 3-4 qadam tashlashni boshladilar. Keyin mana hozir 5-6 qadam tashlayaptilar. Keyin bizga Jamshid aka anaqa sham yoq qo'yib yoqish. Buni qarang, shu 5-6 qadam ushlab turganingizdami yo o'zlari yuratdilar? Yo'q, ushlab turmaymiz. Shunday mana yosh bolani qo'yib yuborasizu, shunday quchoq ochib turaman, o'zlari qadam tashlaydilar. Чтобы yiqilmaslik uchun ikki qo'lim ushlab turib, qadam o'zim orqaga tashlayman, u kishi o'zlari qadam tashlayaptilar. Mana shu ignalarni olgandan keyin, muolajalar qilganimizdan keyin mana shu holatga keldilar. Hozir Xudoga shukur, yeyishlari, ichishlari yaxshi. Mana og'izlari to'g'ri bo'lib joyiga keldi. Hammasi mana oyoq qadam tashlashlari ham hozir yaxshi. Keyin yaqin kunlarda menga parafin, mana sham yoqib anaqa qilishni aytdilar. Biz boshladim, man o'zim ishni boshladim shu ish qilishni.